Voy ukajon, senga nima bo'ldi? Arendaga olgan mashinada avariya bo'ldim. Uydagilarga aytolmayman, oyimning mazasi yo'q bilasiz. Shunda pochchamdan $1000 olib bering. Bo'ldi, xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Jigaringman-ku, o'zim yordam beraman. Hozir chiqaman. Voy, to'xtab chiring qolibdi. Hozir chiqaman. Ketib qolaman hozir. Adasi ukam kelibdi, mashinasini urib olibdi. Shunaqa bir ahvolda yordam so'rab kelibdi bizdan. Pulingiz bo'lsa yordam beringlar. Qancha kerak ekan? Sal o'zingga ham qo'sh. Kecha ko'rgan ko'ynaging bor, o'shani olishing kerak. Sal ayyor bo'l, tulki bo'l. 1,5 ming so'rayapti. Mana, bu qarz emas, topganda beradi, olaversin. Rahmat adasi. Uka. Opa, nima bo'ldi? Hal bo'ldimi? So'rab ko'rdim pochangdan. Sal puldan momo bo'tgan ekan. Ishi o'xshamayotgan ekan, shunga pul chiqmadi-da. Mayli opa. Rahmat, faqat kichimga yetmay qop. Faqat xafa bo'lmagin, yuragim og'riyapti senga yordam bera olmaganimga. Yo'q, yaxshi. Sen bilan biz hali juda qabih yo'l ishlar qilamiz. O'rgatma, o'zim yaxshi bilaman.